Yo, what's up, do'stlar? Sizlar bilan men Play. Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda qal'alar jangi bo'ladi. Love it. Salomlashib qo'y. Salomlashaman. Salomlashib qo'y. Hozir salomlashaman. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Loret. Salomlashdim. Endi video pauza. Boshlaymizmi? Ha. Sen qanday blok ishlatasan? Men ishlataman. To'xtanglar, men ishlataman. Sen nima ishlatasan? Sen nima ishlatasan? To'xtab. Men o'ylayapman. Men almaz ishlataman. Men bunaqadan yo'q, bo'lmaydi. Men almaz ishlataman. Men ishlataman, video pauza qilay. Изумруд ishlataman. Wow. Men olmos. Endi suvilday bu yoqdan. Qoch. Boshqa joydan quraman men hali, obunachilar. Uzoqroqdan qur. Ha, bu yerga. Bu yerga yetar. Bu yerda yetar. Aha, shunday. Qal'amizning bo'yini bilasizlarmi, katta. Mana bu yerdan eshik. Yo'q, obunachilar, bosib yubordim, bosib yubordim. Hozir uyda o'chirib qo'yardim. Mana. Bosib yubordim, hozir o'chirib qo'yardim videoni. Voy. Ha, sog'ma. Endi eshik, video pauza. Xo'sh, do'stlar, уже men eshigini qilib oldim. Чётки bo'ldi, man qaranglar. Buni bosaman, ochiladi, buni bosaman, yopiladi. Xo'sh, mana bunda ochib qo'yamiz. Va endi qurishni davom ettiramiz. Eshikchasi qanaqa? Oddiy eshik qo'yib qo'yibdi, meniki zamonaviy. Zamonaviy. Shu zamonaviy. Menikini qara, tepasi ochiq, qallab o'tib ketib bilan qattiq qilishni bilmayman men. Hoppa, yotib o'tib ketib bilaman. Hop, ha, chiqolmadim. Meniki mana bunday. Chiqolmaymiz. Shunga bunday qilib kalta qilamiz. Bitta uchtalik eshik qo'yamiz. Tepasini kamaytiramiz. U meniki qanday chiqyapti? Kim o'tganini kommentariyada yozib qo'ying. Men bundan ikkita qilaman. Mana sakrab o'tib ketib biladi degan odamlar qilib bu yoqdan chiqib U mana men bu yog'ini ham qildim. Chiqib ketgan balki-da. Sen nimamcha ko'p gapirasan? Endi bu video montajli bo'ladi. Vahaha. Bittasidan chalg'itamiz. Pick-up line chalg'itamiz, obunachilar. Ikkita eshikni ochsak, hammasi ochiladi deymiz. Bunday qilib, bunday qilib qolib ketadi bitta eshikni. Nima deyapsan? Sana, senga hazil qilyapman. Bitta eshikni ochasan-ki, ikkitasini richag bilan kim bittasi ochib qolar, xalaq bersa, qo'lamacha o'ynasan sen bilan. Keyin Minecraftda esa qochib man qo'yolmaysan. Bunday deb tiqilib qolasan. O, do'stlar, qanday chiqdi birinchi tomon? Ikki tarafdan qochib. Endi bunaqacha. Yo'q, bunaqa. Endi o'zimizning davlatimizni chetga surmaymiz. Zonki zo'r. Уже 3 minut bo'libdi videomiz. Meniki 4 minut. Deylik, mana bunday qilaman. Sen meni oldin qo'shding videoni. Mana. Kommentariya yozinglar. Kimniki чётки chiqqanini Pick-up line'niki deb yozsangiz ham mayli, xafa bo'lmayman. Chunki kim chiroyli qilishdi videoga qal'ani. Mana bunday ham qilish azob ekan. Keyin qara. Endi bir tomonni уже tayyor, endi bu tomonni ham. Tom qildik. Endi video pauza qilib bunisini ham shunday qilaman. Do'stlar, уже men bu yog'ini ham qilib bo'ldim, lekin qaranglar, bu vertolyot modi g'illashini qaranglar. Qara, g'illashini vertolyot modi bu. Aha, obunachilar, vertolyot uchib yuribdi osmonda. Gapirmay tur, 5 minut obuna ishlashsin. Mayli. Eshitgan bo'lsanglar kerak, endi O'zbekiston bayrog'ini video pauza. Pauza. Xo'sh do'stlar, уже mana bunday qilyapman. Biz ham O'zbekiston bayrog'ini eng yuqoriga keldik. Endi bu yerni ko'taramiz. Ovozimga e'tibor bermaysizlar do'stlar. Mana shunday bo'g'ilib qo'yaman. Ovozim bo'g'ilib qo'yan do'stlar, e'tibor bermaysizlar. Tez-tez qilamiz. Pauza qilaylik. Tez-tez qilamiz do'stlar. U tugatgan payt men qilmayman video pauza. Buni ishlomi qaranglar. O'ylama. Uy emas, qanaqa uy bu? Technoblade'ning qal'asi demoqchi edim. Qaranglar, haqiqiy Technoblade'ning qal'asi. O'g'risini. Ye do'stlar, adashib qo'ydim. Mana buni ham O'zbekiston bayrog'i qilish kerak. Sen adashding, men to'g'ri qildim. Gap o'ylama. Sendan kim ko'rding? Obunachilar qaranglar, menikini ko'rdinglar. Bir ko'rgandan uxlab qolaman. Men g'irt qal'a qurganman, qal'a. Maniki man ana ko'rdik-ku. Ana bitta bacham videosini o'sha ana qil bir bola qal'a quruvdi-ku. Ha? Man o'shanaqa qal'a quribman. Sen ham o'shanaqa qal'a quradi deb Man qal'am qara. Menikini qara, Technoblade'ning toji bor bu yerda. Ko'rdingmi mana bu Ana cho'chqa Technoblade'ni? quroldimi? Cho'chqa qilishni Technoblade'da ham uni mazza qilma. Hozir seni mazza qilishni ko'rsatib qo'yaman. Qara menikini. Ey, qara. Nima, endi senikiga obunachilar, bunikiga qaranglar. Like bosib qo'yinglar. Kimniki zo'r chiqqan aytinglar. Man Technoblade'nikini qo'shganman. Bu yerda esa uniki. Man ko'p uyga o'xshab qolgan. Endi video tugadi demoqchi edim, to'xtanglar. Hali Like va obuna bosasizlar. Like va obuna Bosinglar, tez bosinglar. Man sizlarga vaqt. Sizlarga 10 sekund. Keyin qaranglar. Kimniki zo'r chiqqanini yozinglar deymiz. Sizlarga 10 sekund vaqt. Obuna Mana. bo'linglar. Albatta like ham bosinglar, obuna ham bo'linglar. Ana 10 sekund ham o'tdi. Kimniki zo'r chiqqanini ham, kimniki zo'r chiqqanini yozinglar. To'xtadi, gapirmay tur. Kimniki zo'r chiqqanini yozinglar va keyin obuna va like bosinglar. Sizlarga vaqt. Chin. Bo'ldi. Vaqt tugadi. Sizlar obuna bo'ldinglar va like bosdinglar menimcha. Endi video tugadi demoqchi edim, yo'q. Video montajli bo'ladi. Vaha. Men bitta ishim qolib ketdi. Ikkalasi ham bir boja qarab O'zbekiston bayrog'i. Mana senga. Vaha. Urush qilmaylik O'zbekiston bilan bu. Shunga xato qilibman. Endi mana senga. Senikini u tirnab taylayapti. Vaha. Hech narsa qilolmayapti-ku. Obunachilar obuna bo'linglar. Mana seniki nima qilib tayladi bu? Buzma. Senga lava. Qilma. Bo'ldi o'zim. Mana lava. Men Porsche bilan buzyapsan, buzishga man bilasanmi? Bo'ldi. Video tugadi. Buzaychi. Videoni montaj qilamiz endi, vaqt bor. O'la senikiga man. Bo'ldi, videolar hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan PK Play bo'ldi. Videoni montajlar bilan qilamiz. Hammaga xayr.